Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Mana bugun haftani chorshanba kuni 14 yanvar biz Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Hozir bozor tugayapti. Xo'p, bu yangi fasonimiz, yangicha variantda chiqarganmiz. Oldin toshlarni ham boshqachanga qilib, yangi rasvetkalari ham chiqqan bularda. Oldingi videolarimizni ko'rmaganlar uchun mana yonlari ipli bo'ladi. Yenglarda unaqa rezinka bo'ladi. Hop. Baliqchalari bor yelkalarida. Toshlari ham juda chiroyli. Bu qora sveti, keyin bunaqangi tillarang sveti ham bor. Bu sveti yangi chiqdi. Hop. Choko shokolad svet. Keyin balotoy sveti bor mana. Hozircha shu to'rt xil rangidan bor. Boshqacha svetlari ham chiqyapti inshaalloh. Bular razmerlari 48, 50, 52 razmerlarda. Narxlarni 75 ming optimga qilib beryapmiz. O'zbekiston bo'ylab hamma viloyatga pochta xizmatimiz bor. BTS pochtamiz, Tarexmi, Unixmi chiqarib beraveramiz. Hop. Ko'proq oladigan bo'lsalang, qopda oladigan bo'lsalang, Isuzu katta mashinadan chiqarib beramiz. Chiroylab qoplab, yozib. Kimga kerak bo'lsa aytishlari mumkin. Объемga bu narxda yana kelishamiz. So'raverasizlar. Telefon nomerlarimizni videoni oxirida aytib o'tamiz. Keyin mana bu toshli, oldi toshli variantlarimiz bor. Xalat lozim bular. Keling ko'ring. Qanchadan berasizlar? 75 ming beryapmiz. Hammasini ham Hop. Bu bardovoyga tortgan svet. Keyin shokolad svet to'q rangi. Bunisi jigarrang. Bu shokolad svet to'q rangi. Bu ham chiroyli rang. Keyin mana bu yerda dollar svetimiz bor, mentol. Bu ham chiroyli turadi. Keyin tim qoramiz bor, qop-qora. Bularni toshlari Swarovski original bosganmiz. Behijolat. Ham prista bosamiz. Uncha-munchaga to'kilib ketmaydi inshaalloh. Hop, hozirgi jigarrang svetimiz va qizil svetimiz bor. Rosa chiroyli turadi. Bularni ham razmerlari 48, 50, 52 uchtali razmer. Narxlari bularnikini ham 75 ming qilib beraveramiz. Kimga kerak bo'lsa aytaverasizlar. Keyin mana bu fasonlarimiz bor mana. Hop. Fasonimiz mana yenglarda bunaqangi varaqchalari bor. Toshlari ham xudo xohlasa Swarovski original bosganmiz. Bunaqangi palma yozuvidagi toshlarimiz ham bor shu fasonda mana. Balotoy sveti. Bu yerda mana bunisi bardovoy, bunisi shokolad svet. Chiroyli hadovoy svetlardan. Hop, butulka sveti mana. Hop. Bu ham hadovoy svet, shu butulka svet. Keyin mana bundan ham shu tilla rangga o'xshagan svetimiz bor. Bu ham hozirgi kunda eng hadovoy svetlardan bo'lyapti. Rosa hadovoy bo'lib ketdi bu svet. Chiroyli. Keyin qizil svetimiz bor mana. Mana qip qizil. Lovillab turadigan deganlarga bu цвет larimiz bor. Hop. Bular ham размер lari 48, 50, 52 размер lar. Hop. Narxlari bularni ham 75 ming qilib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, aytishlar mumkin. Hop, shimlari ham keng qilingan, ham ovli qilingan. Sotgani ham qiynalmaysizlar. Telefon nomerlarimiz 90lik 150 92 00. Bemalol telefon qilishlar mumkin. Hop, доставка O'zbekiston bo'ylab barcha viloyatlarga pochta qilib yoki yuk mashinadan chiqarib berishimiz mumkin. Faqat dona chiqarmaymiz. Hop, bitta, ikkita donani chiqara olmaymiz. Kami 5 ta oshiq bo'lishi kerak. Shunda доставка qilib bera olamiz. Bemalol aytishlar mumkin.